Bil. Sof. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yangi bu birinchi videoyim bo'lgani uchun orada kamchiliklar bo'lishi mumkin, ahamiyat bermanglar. Tak, gapni ko'paytirib o'tirmayman. Bugun sizlar bilan TDM uchun top 3 ta VPNni ko'rib chiqamiz. Qanaqa tegadi o'qlarimiz, ping ko'tariladimi yo'qmi, hammasini ko'ramiz. Bu VPNni minus taraflari ham bor sizlarga. O'shani videoni oxirida aytib o'taman. Video boshlanishidan oldin bitta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Qani unda biz boshladik. Instagram ko'rgan bo'lsanglar kerak, hamma joyda VPN bilan soft bosib yotibdi. VPN nima qilib beradi? VPN ko'proq headshot uruvchilarga yordam beradigan narsa. Buni faqat do'stinglar bilan o'ynaganda yoki razma-raz birov bilan so'kishib ketganda o'ynasanglar yaxshi. Rezultatli o'yinlarga VPNda kirish mumkin emas. Keyin o'zingizlarning ham o'yinlarga minusi bor narsa. Qanunda gapni ko'paytirib o'tirmaymiz. Birinchi bo'lib tip-top degan VPNimiz bor. O'shani qanaqa ishlashini men ko'rsatib beraman sizlarga. Videoni boshlamasdan oldin men bitta narsani aytib o'taman. Men Telegram kanalim bor, yangi PUBG desanglar chiqadi. Bu yerga men videolarimni tashlab boraman. Keyin akkaunt savdo kanalim ham bor, yangi akkaunt desanglar chiqadi. Eng ishonchli, eng old akkauntlar mana shu yerda bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, har xil kapitan set, missiya B, har xil old akkauntlar mana shu kanalda. Ishonchli, arzon va halol bo'lishiga o'zim garant beraman. Birinchi bo'lib TikTok VPNni sinab ko'ramiz. Bitta narsani aytish esimdan chiqibdi. Obunachilarga tekinga ham akkaunt beramiz. Ekranlarda ko'rib turgan akkauntlar hammasi obunachilarga berilgan akkauntlar. Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Ana endi Unicorn VPNni sinab ko'ramiz. Oxirgi VPNimiz 4 ta bir VPNni sinab ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, hamma VPNlarda rezultati bir xil bo'ldi. Почти menga eng yoqqani 4 ta bir VPN bo'ldi. 4 ta bir VPNda 20 pinda o'ynadim. Pin вообще bo'lgani yo'q. Undan oldingi ikkita anaqada VPNda menda 30, 40, 50 pinda yurdi. 4 ta bir VPNda 20 pindan tushgani yo'q. Короче, sizlarga вообще VPNni maslahat bermayman, chunki o'zingizlarning o'yinlarni kuchaytirganingiz yaxshi. Sal yaxshiroq telefon olib, qo'lingizga cooler qistirib, o'zingizlarning o'yinlarni kuchaytiringlar. Bunaqa VPNda o'ynab, birovning asabini buzib yurgandan ko'ra, o'zingizlarning o'yinlar bilan qoyil qoldiringlar odamlarni. Bundan keyingi videolar nima haqida chiqsin, o'shani kommentariyaga yozib ketinglar. Qaysi VPN sizlarga yoqqan bo'lsa, o'shani ham yozinglar. Keyin mana eng birinchi videoyimga sizlarni reaksiyalaringizni ko'rishni xohlayman. Sekin kommentariyaga video qanaqa chiqqanini yozib ketinglar.